Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar bilan Farhodil YouTube kanali. Bugun sizlar bilan 2022 yil DTM imtihonida, ya'ni 8-avgustdagi tushgan savollar tahlilini, birinchi smenadagi savollarda tahlilni ko'rib o'tamiz. Telegram kanalimizda DTM yechim, YouTube kanalimiz Farhodil. Imtihon tugagunga qadar hamma yechimlarda, savollarda Farhodil YouTube kanalidan topishingiz mumkin. Demak, birinchi misolga o'tsak. Birinchi misol kuga tashilgan sharning radiusi to'rt yulduz ochiq ekan. Demak, R teng ekan to'rt yulduz ochiqcha. Kubni yosirtin toping. Buni kub chizib oldik. Endi e'tibor qarating. Kubda biz bilamiz, hamma tomon teng bo'lgan shakl kub, ya'ni a uchta tomoni. Endi bizda kubimiz diagonali kubni diagonali sharni diametriga teng. Ya'ni kubni diagonali d kub teng sharni diametriga teng. Yoki boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, diagonal kubniki teng ekan 2 ta radiusga. Xo'p, bizga bu nima kerak? O'zi savol nimani so'rayapti? Ya'ni savol bizdan aytayapti, kubning yon sotini toping. Yon sotini topish formulasi s yon kubni uchun 4a kvadrat. Bizga nima kerak? A kerak. A bu yerda nima? A tomon bu yerda. Endi asosini diagonal chizsak. Demak, mana shu asosimiz diagonali mana bu tomoni A bo'ladi. Bu tomon ham A bo'ladi, bu tomon ham A. Demak, mana asosdagi diagonal uzunligi esa qandaydir x desak, x teng ildiz ostida A kvadrat qo'shib A kvadrat yoki A ildiz osti 2 teng. Kubda asosining diagonali A ildiz osti 2 ekan. Endi bu A ildiz osti 2 bo'lsa, bu A bo'lsa, mana bu D ga teng. Endi bizda formula bor, ya'ni Pifagor. Mana kerak emas, chunki tushunib oldingiz. Endi shu yerga e'tibor qarating. Mana bu balandlik kvadratiga, mana asosini diagonalni kvadratini qo'ysak, kubni diagonalni kvadrati kelib chiqadi. Ya'ni D'ning kvadrati teng ekan A kvadrat qo'shuv A ildiz osti 2A kvadrat. Mana shuni. Xo'p, demak, buni hisoblaydigan bo'lsak, D kvadrat teng ekan A kvadrat qo'shuv 2A kvadratga, demak 3A kvadrat teng ekan, ya'ni A kvadratga 2A kvadrat qo'ysa 3A kvadrat teng ekan D kvadratga. Xo'p, demak A teng bo'ladi bundan D taqsim ildiz osti 3 ga. Mana A ni topib oldik. Endi bizda diagonalimiz nimaga teng edi? Diagonalimiz 2 ta radiusga teng edi. Endi mana shu yerdan diagonal topa olishga haqqimiz bor, ya'ni topa olamiz D teng. Xo'p, mana radiusimiz 4 ildiz osti 3, demak diagonalimiz shunda 2 ni o'sha radiusga ko'paytirib qo'yamiz, ya'ni 8 ildiz osti 3 hosil bo'ladi. Demak, tomonimiz 8 ildiz osti 3 taqsim ildiz osti 3 ga teng. Teng ekan bu 8 ga. Demak, ildiz ostlar qisqarib ketadi, ya'ni. Demak, kubni tomoni 8 ga teng ekan. Lekin bizga tomoni kerak emas, bizga yon sirti kerak. S yon sirtini topish uchun 4a kvadrat formuladan foydalandik, ya'ni 4 ko'paytirib 8 ni kvadrat, ya'ni a bu yerda kubni qirrasi. 4 ko'paytirilgan 8 kvadrat 64, 4 da 64 ko'paytiradigan bo'lsak 256. Demak, biz to'g'ri javobimiz kubga tashlangan sharning radiusi 256 ga teng ekan. Xo'p, navbatdagi misolimiz ikkinchi misol. Tenglamani ildizlar yig'indisini toping deyapti. Keling, birinchi tenglamani soddalashtiramiz, ya'ni birinchisi bilan to'rtinchisini, ikkinchisi bilan uchinchisini hadma qat ko'paytiramiz. Natijada x kvadrat qo'shuv 5x qo'shuv 4 ko'paytirilgan x kvadrat qo'shuv 5x qo'shuv 6 hosil bo'ladi. O'sha 6 ni men 2 qo'shuv 4 qilib olsam bo'ladi yoki 4 qo'shuv 2. 4 qo'shuv 2 teng 25 ga. Xo'p, bunday qilishimga maqsad x kvadrat qo'shuv 5x qo'shuv 4 ni a deb belgilab olsam, ya'ni bizga soddaroq tenglama hosil bo'ladi. A ko'paytirilgan a plus 2 teng 25. Xo'p, demak a kvadrat qo'shuv 2a minusda 25 teng 0. Xo'p, a birikkini topamiz. Minus 2 plus minus ildiz osti 4 plus 100 taqsim 2 teng minus 2 plus minus ildiz osti 104 taqsim 2. Buni soddalashtiradigan bo'lsak, minus 2 plus minus ildiz osti
Bristol Torquay Tro desek bo'lmaydi ekan. Torquay Tro desek bo'lar ekan. Torquay Tro, ya'ni Bristol Torga bo'lak birdaniga. Vaqt ketkizmek 2 ta ayir 88 24 ichida 6 ta, ya'ni Torquay Tro 26 degani, bu degani 2 yildiz 6 degan. Shuni o'chirib 2 yildiz 26 taqsim 2. Xo'p, 2 ga qisqartirsak minus 1 plus minus ildiz ostida 26 degan javob chiqadi. Biz hozir A'ni topdik. Tenglama hali yakuniga yetgan yo'q. Biz belgilash kiritgandik. Ya'ni belgilash kiritganimizda x kvadrat plus 5x plus 4 da A degandik. Mana e'tibor qarating. Demak, o'rniga borib qo'yamiz A'ni hozir. Mana x kvadrat qo'shuv 5x qo'shuv 4 teng bir marta plusligini minus 1 plus ildiz ostida 26. Demak, bundan x kvadrat plus 5x plus 5 minus ildiz ostida 26 teng 0. Bunda diskriminant 0 dan katta. Demak, x 1 qo'shib x 2, ya'ni ildizlayon so'rayapti, teng minus 5. V yetdan qo'ydik mana. Bu P, mana bu Q, ozod xat. Bizga mana bu ahamiyatsiz, bizga yig'indisi kerak edi, minus 5 ekan. Xo'p, ikkinchisini tekshirib ko'ramiz. Demak, ikkinchimiz x kvadrat qo'shuv 5x qo'shuv 4 teng deyman. Endi plusligiga tenglaganda meni minusligiga tenglayman. Minus 1 minus ildiz ostida 26. Yana tenglikni o'ng chap qismiga o'tkazsak, x kvadrat plus 5x plus 5 plus ildiz ostida 26 teng 0. Bunda esa diskriminant 0 dan kichkina, diskriminant 0 dan kichkina bo'lsa yechimga ega emas edi. Demak, bizda to'g'ri javobimiz minus 5, ya'ni ushbu tenglama ildizlar yig'indisi minus 5 ga teng ekan. Xo'p, navbatdagi misolimiz 3-chi misol. Tengsizliklar natural yechimlari nechta deb so'rayapti. Keling, misolni o'zini biz o'zimiz ham yozib olamiz. Modulda x minus 4 taqsim 5 kichkina 1. Ya'ni mana modulda 5 ga tegishli tirmasak ham bo'ladi, chunki 5 ni o'zi musbat turibdi. Xo'p, 5 bu yoqqa ko'paytirib o'tkazsa, modulda x minus 4 kichkina 5 dan bo'ladi. Xo'p, bu qachon 5 dan kichkina bo'ladi? Qachonki minus 5 dan katta bo'lsa x minus 4 moduldagisi. Modul endi kerak emas. Shunda x minus 4 o'zi minus 5 dan katta bo'lishi kerak. Lekin kichkina bo'lishi kerak 5 dan. Xo'p, demak, ikkita tomonga ham 4 ni qo'ysak hammasiga, ya'ni mana bunday ifoda hosil bo'ladi. Minus 5 4 qo'shyapmiz. Kichkina x minus 4. Bunga ham 4 qo'shyapmiz. Kichkina 5. Bunga ham 4 qo'shyapmiz. Sababi 4 qo'shsak, mana ular qisqarib ketadi. Shunda minus 5 ga 4 qo'shadigan bo'lsak, minus 1 dan katta bo'lishi kerak x, kichkina bo'lishi kerak 9 dan. Demak, x ni qanoatlantiruvchi qiymatlari minus 1 dan 9 gacha, lekin bizdan buni so'ramayapti. Bizda tengsizlik natural yechimlar nechta deyapti. Demak, natural yechimlarimiz 1 dan boshlanadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya'ni mana shu oraliqdagi natural sonlarimiz 8 ta. Demak, to'g'ri javobimiz ham natural yechimlarimiz 8 ta ekan. Xo'p, navbatdagi misolimiz 4-chi misol. Tenglam nechta haqiqiy ildizga ega? Keling, ildiz osti logaritm bittasi ko'rinadi. A deb belgilash kiritsak, mana buni biz esa A kvadrat bo'ladi. Shunda A kvadrat qo'shilgan A teng 0. Ikkalasidan ham A ni chiqarib tashlaydigan bo'lsak, A plus 1 qoladi, teng 0. Bundan A 1 teng 0 ga, A 2 teng minus 1 ga kelib chiqadi. Endi bu hali yechim emas bu. Shunchaki belgilash kiritganimizda javobi. Demak, ikkita holat bo'yicha tekshiramiz. Birinchi holat, A teng 0 deb tekshiramiz, ya'ni biz belgilash kiritgandik. Ildiz ostida logarifm 7 as ko'ra 3x plus 5 da biz A deb belgilash kiritgandik. Teng shu A o'rniga bir marta 0 qo'yib hisoblaymiz. Demak, logarifm 7 as ko'ra 3x plus 5 teng 0, ya'ni ikkita tomon kortga ko'tardik. Kortga ko'targanimiz natijasida ildiz qisqarib ketdi. Xo'p, 0 demasdan mana shu 0 deb beradigan qiymat yozaman, ya'ni logarifm 7 as ko'ra 1. Logarifm 7 as ko'ra 1 emas, 0 ga teng. Shunda logarifm 7 as ko'ralar tashlab yuborsak bo'ladi. Shunda 3x plus 5
teng 1 ile kep çıkadı. Bundan 3 x teng minus 4 ge, x teng minus 4 taqsim 3 ge. Bu birinci halat boyunca idi. Şimdi ikinci halat boyunca tekşiradigan bo'lsak, yani a'ni teng minus 1 ge teng. Yani ildiz ostida logarifm 7 as ko'ra 3 x plus 5 teng minus 1 ge. Ildizdan hech qachon manfiy son chiqmaydi, o'shaning uchun bu holatda mavjud emas ekan. Bu holatda mavjud. Demak biz to'g'ri javobimiz x, ya'ni minus 4 taqsim 3. Bizdan javobni so'ragan yo'q, nechta haqiqiy ildizga ega deb so'rayapti. Demak javobimiz bitta haqiqiy ildizga ega ekan. Xo'p, navbatdagi misol 5-chi misol. Mana shu tenglamani ildizlari ko'paytmasini toping deb so'ramoqda. Xo'p. Ushbu tenglamni yechib olamiz birinchi ildizlarni ko'paytmasini topishdan oldin. Xo'p, 7 taqsim 32 darajasida 2x kvadrat minus 15 teng 7 taqsim 32 darajasida 2 minus 19x. Xo'p, nima o'zgardi? Endi e'tibor qarasangiz, buni 32 taqsim 7 deydi, lekin men 7 taqsim 32 yozdim. Nega? Chunki 32 taqsim 7 emas, bizda teng 7 taqsim 32 ning minus 1-chisiga. Endi darajaga ham e'tibor qarasangiz, joylarni almashtirib qo'ydim, ya'ni buni minus 1 da ta'sir qildirdim. Tushunarli qayerdan kelgan. Xo'p, endi tenglamni yechib davom etamiz. 7 taqsim 32 larni tashlab yuboramiz. Shunda bizda 2x kvadrat minus 15 teng 2 minus 19 x tenglama qoladi. Xo'p, hammasini chap tomonga jamlasak 2x kvadrat plus 19 x minus 17 teng 0 tenglama hosil bo'ladi. Bizda savolimizda ildizlar ko'paytmasini so'raydi, ya'ni toping deyapti. Xo'p, ildizlar ko'paytmasini vetdan ham qo'yib qo'ysak bo'ladi, ya'ni x1 qo'shib x2 imiz yig'indisi minus 19 taqsim 2 teng, lekin bizda yig'indi emas, ko'paytma so'rayapti. X1 ko'paytir, x2 teng minus 17 taqsim 2, ya'ni minus 8.5 ga. Demak to'g'ri javobimiz bizda ildizlar ko'paytmasi minus 8.5 ga teng ekan. Xo'p, navbatdagi misolimiz 6-chi misol. Funksiyaning o'sha oralig'ini toping. Demak funksiyamizni o'sha oralig'ini topish uchun o'sha funksiyani hosilasini ham 0 dan katta deb ishlashimiz kerak. Xo'p, demak kelib mana shu funksiyani hosilasini olamiz. Demak bo'linma hosilasi, menimcha bu bo'linma hosilasini hamma yaxshi bilsa kerak. Minusda 3x ko'paytirilgan 2x taqsim x kvadrat plus 1 ning qas kvadrat katta 0. Maqraj qismimiz har doim musbat, o'shaning uchun buni yozmasak ham bo'ladi. Surat qismida yozib olaman. 3x kvadrat plus 3 minus 6x kvadrat katta 0. Xo'p, demak 3x kvadrat kichkina 3 lik kelib chiqadi. X kvadrat kichkina 3 dan. Ya'ni x emas 3 dan emas, 1 dan. Chunki 3 lar qisqarib ketadi. Bu yerda 1 dan. Endi x imiz oralig'i minus 1 u 1 bo'ladi. Endi bizda x teng 1, x teng minus 1. Ya'ni mana shu ikkita qiymat aniqlangan sohaga tegishli bo'lmagani uchun mana shu 1 bilan minus 1 ni ham olib ketamiz. Ya'ni javob sifatida minus 1 u 1 emas, minus 1 u 1 bo'ladi. Tushunarli? 1 bilan minus 1 aniqlangan sohasiga kirmagani uchun minus 1 va 1 ni oldik o'z oralig'i. Qachonki xulosa kelib chiqadi, qachonki o'sha funksiyani o'sha oralig'ini toping desa, katta 0 deyapmiz-ku, o'sha x imiz aniqlangan sohaga tegishli bo'lmasa, o'sha x ni o'zini ham olib ketishga haqqimiz bor. Tushunarli? Demak, to'g'ri javobimiz minus 1 u 1, ya'ni minus 1 bilan 1 o'zi ham kiradi. Xo'p, navbatdagi misolimiz 7-chi misol. A va C turli raqamlar bo'lsa, 7a qo'shuv 2b qo'shuv 3c ning eng katta qiymatini toping deyapti. Demak, 7a qo'shuv 2b qo'shuv 3c ning eng katta qiymati. Endi A va C turli raqam ekan. Endi eng kattasi bu yerda 7a, undan keyingisi 3c, undan keyingisi 2b. Eng kattasiga eng katta raqam berishimiz kerak. O'shani bu eng katta qiymati bo'ladi. Demak, eng katta raqamimiz 9. Xo'p, undan keyingisi ikkinchi o'rindagi 9 ni ola olmaymiz, chunki bizda turli degan shart bor. 9 dan keyingi eng katta raqam 8. E 9 ni ham 8 dan olamiz, 9 dan keyingi raqam 8 dan keyingi eng katta raqam 7 hisoblanadi. Biz mana shuni hisoblaymiz, ya'ni 7 ko'paytirilgan 9, ya'ni a o'rniga 9 qo'yapmiz, b o'rniga 7 qo'yapmiz. 2 ko'paytirilgan 7 qo'shuv 3 ko'paytirilgan 8 teng 7 kar 9 63, 2 kar 7 14, 3 kar 8 24 teng. Hisoblaymiz. 63 ga 14 qo'shadigan bo'lsak
77 qo'shib 24. 77 ga 24 qo'shadigan bo'lsak 101. Demak, eng katta qiymati 101 ga teng ekan. Demak, javob 101. Xo'p, navbatdagi misolimiz 8-chi misol. ABCD paralelogrammani chizib oldik. Demak, AB vektor mana shu ekan koordinatlari, AD vektor koordinatlari mana shu ekan. Paralelogram diagonallar kesishgan nuqtasi O bo'lsa, deyapti. AO vektorini koordinatlarini toping. Xo'p, AO vektori o'zi nimaga teng? Demak, AO. Keling, o'sha AO vektori haqida gaplashamiz. Demak, mana O'si, O'sini bekorga chizganim yo'q. Tasavvur qiling. Mana bu yerda diagonallar kesishgan nuqtasi mana shu AO. Demak, AO vektorimiz bizda AO vektorimiz AS vektorda yarmiga teng. Endi savol tug'iladi. AS vektorda o'zi nimaga teng? AS vektorda o'zi nimaga teng? Xo'p, demak, AS vektorimizni o'zi mana e'tibor qarasangiz, AB vektoriga AB vektoriga mana AB vektoriga BS vektori yig'indisiga teng. BS vektor yig'indisi. Xo'p, endi bizda AB berilgan, lekin BS berilmagan, to'g'rimi? Endi e'tibor qarating, mana AD vektor bilan BS vektor AD vektor bilan BS vektor bir-biriga teng. Mana qarama-qarshi tomon paralelogram qarama-qarshi tomonlar teng bo'ladi-ku, shuning uchun. Xo'p, endi bizda AS vektor topib olishimiz kerak. AS vektor teng. Xo'p, AB vektor qiymatlari 3, 5, minus 7, 3, 5, minus 7. Demak, shunga qo'shishimiz kerak. BS vektor, ya'ni BSni o'rniga AD qo'yib ketsak ham bo'ladi. Minus 11, 7, 3. Demak, AS vektor teng. Vektorlarda mos koordinatalar qo'shiladi. 3 ga minus 11 qo'shsak minus 8. 5 ga 7 ni qo'shsak 12. Minus 7 ga 3 qo'shsak minus 4. Endi bizda AO vektorimiz, AO vektorimiz mana shu AS vektorni yarmiga teng koordinatlar yig'indisi, ya'ni mana minus 8 ni ikkiga bo'lsak minus 4. 12 ni ikkiga bo'lsak 6. Minus 4 ni ikkiga bo'lsak minus 2. Mana AO vektor koordinatlar keldi. AO vektorimiz koordinatlari AO vektordagi minus 4, 6, minus 2 ekan. Lekin bizdan buni so'ragan yo'q. Savol. Koordinatlar yig'indisini toping deyapti. Demak, koordinatlar yig'indisi degani mana shu minus 4 ni, 6 ni, minus 2 ni qo'sh degani. Demak, javob. Javob minus 4 qo'shuv 6 ayrilgan 2 teng 0, ya'ni to'g'ri javobimiz B varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 9-chi misol. Agar mana shu shunga teng bo'lsa deyapti. Effat hosili bir toping. Nima qilishimiz kerak? Birinchi o'rinda mana shu funksiyani effat x funksiyasini topishimiz kerak mana shu funksiyadan effat x. Xo'p, demak effat x bizda so'roq. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun mana bu logarifm uchastkori x minus 1 da qandaydir a ga tenglab maqsad x topish mana shu yerdan. Xo'p, demak logarifm uchastkori x teng a plus 1 ga. Xo'p, bundan x teng ekan 3 darajasi a plus 1 ga. Endi f at x teng x o'rniga 3 darajasi a plus 1 qo'yamiz buni aytgan har bittasiga. Demak, 3 darajasi x plus 1 ning kvadrati minus 8 ko'paytiruv 3 darajasi x plus 1 plus 3. Mana f at x mana shunga teng. Endi bizdan hosilasini so'rayapti. Demak, hosilasini oladigan bo'lsak, demak, a darajasi x hosilasiga o'xshagan. A darajasi x hosilasi eslaringizda bo'lsa, a darajasi x ko'paytirilgan ln a edi. Buni ham xuddi shunaqa qilamiz. Demak, 3 darajasi 2x plus 2 ko'paytirilgan ln 3 ko'paytirilgan 2x plus 2 dan ham hosila olamiz. Ya'ni darajadan 2 bo'ladi. Qo'shuv. Bundan ham xuddi shunday qilamiz. Qo'shilmasak ayro ekan. Ayrilgan 8 ko'paytirilgan 3 darajasi x plus 1 ko'paytirilgan ln 3 ko'paytirilgan darajadan hosilasak 1. 3 ni hosilasa 0 ga teng. Endi mana hosilasini topdik. Endi x o'rniga 1 ni qo'yamiz, ya'ni bizdan f at shtrix 1, ya'ni hosilasini o'rniga 1 ni qo'yib hisoblaysiz, so'rayapti.
Demek bunga bir de koysa 2 kere var 2. 2 kere koysa 4. 3 derecesi 4. Kopaytırılgan ln 3. Kopaytırılgan 2. Ayrılgan. Hop 8. Kopaytırılgan 1 de koysak 1 kere 1 de koysa 2. 3'ün 2 kvadratı bulurken. Kopaytırılgan ln 3. Demek hasılasını 1 de koyu yapız. Tengeken. 3'ün 4. 81 getin. 81 de 2'ye kopaytırsak 162. Ln 3 ayrılgan 3 kvadrat 9 8 kvadrat 9 72 ln 3 demek hosilasini olib bir da qo'yadigan bo'lsak 162 ln 3 dan 72 ln 3 ayiradigan bo'lsak demek 90 ln 3 hosil bo'ladi. Demek biz javobimiz 90 ln 3 ekan. Hop, navbatdagi misolimiz 10-misol. 1000 dan katta bo'lmagan 5 ga bo'linganda 1 qoldiq qoladigan natural sonlar nechta? Demak, 5 ga bo'lganda 1 qoldiq qoladigan eng kichik natural sonimiz 1 hisoblanadi. Undan keyingisi 6, undan keyingisi 11 va hokazo ketaveradi. Eng oxirgi, eng kattasi esa 996. Endi arifmetik progressiya qilsak, ya'ni bu arifmetik progressiya bo'lyapti. A 1 teng 1 ga, D teng 5 ga, A n teng 996 ga. N teng so'roq. Bizda mana shu n kerak, ya'ni 996 bu oxirgi hadi nechchi bo'ladi degan savolga o'xshagan. N topish uchun A n dan A1 daira D ga bo'lamiz va 1 ni qo'shamiz. Endi A nimiz bizda 996 ga teng ayrilgan. N imiz 1 ga teng taqsim D 5 ga qo'shuv 1 teng. Demak 995 taqsim 5 qo'shilgan 1 teng. Teng. Hop 995'te 5 ga bo'ladigan bo'lsa 199 qo'shuv 1 teng 200. Demak biz to'g'ri javobimiz 200 ta ekan. Ya'ni 1000 dan katta bo'lmagan 5 ga bo'lganda 1 qoldiq qoladigan natural sonlarimiz 200 ta ekan. To'g'ri javobimiz 200.